Hurmatli obunachilar, mana endi keyingi navbatda puli arzon qo'zi so'raganlarga 10 dona bir pachka bir xo'ra qilib boqaman degan obunachilarimga, do'stlar, tavsiya qilib qolaman. Mana qaranglar. Bir-biri. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Barchangizga kun xayrli, barakotli bo'lsin deb bugun hafta kuniga chorshanba, 23 aprel 2025 yil. Biz hozirda Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil oldidan o'zimizni xonadondan, hurmatli obunachilar, sizlarni e'tiborlaringizga ikki partiya qo'y chiqaramiz. Birinchi partiyasiga kechagi safar chiqargan egizaklarimizni ulgurmay qolganlarga yana egizakchi qo'ylar olib kelib berdik. Inshaalloh pullari arzon. Xo'p, bu ham egizak. Ikkinchi partiyaga puli в общем arzon qo'zilar kelgan. Qo'zilar, qo'zi soliqchalar. Videoda o'tkazib olmasdan boshidan oxirigacha ko'ringlar. Bittadan like bosib esdan chiqmasin. Qani bo'lsa sizlar ko'p kutmay video syomkalarimizni boshladik. Do'stlar, hozirda ko'rib turganlaringiz mana shu uchovi bitta partiya. Bolalar qo'chqor sog'liq. Bolalar 3 oylikka borib qolgan. Buniki 2 oylikdan oshgan, 2 oylik olaverasizlar. Buniki ikkovi ham sog'liq. Xo'p, buni qo'yamiz 3-bolalari, bunisi ikkinchi bolalari. Yilda egizak tug'adigan, chorvani qo'yga to'ldiraman deganlarga, egizak qo'y so'raganlarga mana videomizni jo'natib berasizlar. Inshaalloh chorvani qo'yga to'ldiradigan egizak qo'ylarimiz, hurmatli obunachilar. Toza Hisor zotga mansub, aybi shu yem talab yaylovda yurgan qo'ylar. Yem ko'rmagan. To'g'risini aytish kerak, ozginadan yem yesa mana shu qo'ylar o'zi tullab, o'zi bo'y baslari yana qo'shiladi. Bo'ylari 80 plus, dori 80 ga olaverasizlar. Mana ko'rib turganlaringiz qo'ylar zo'r akalar. Bunisi 4 yashar, bunisi 6 yashar. Bunisi 3-bolalar, narigi ikkinchi bolalari. Bitta qo'chqor, 3 ta sog'liq bolalar. Nariginiki qo'chqor sog'liq, buniki ikkovi ham sog'liq. Ko'paytiraman deganlar yana sog'lig'idan, armoni yo'g'idan deganlar mana armoni yo'g'idan. Qadrdonlar, bo'lmasam bularda hali videoni cho'zmaylik. Ming gapirib, ming maqtaganimizda eng qiziqtirgan narxida bo'ladi. O'zi egizak shular maqtash keragi ham yo'q. Bu bolalar maqtab turadi bularda. Xo'p, do'stlar, bularda jupini olganga 14 million so'm baho qo'yyapmiz. 7,5 millionga 6,5 million. Оптом ikkovini bir joyga olganga oz-moz kelishtirib beramiz. Donaga o'sha narx. 7,5 ga 6,5, jupini olganga ozgina xayri bor akalar. Pastdagi raqamga aloqaga chiqa olasizlar. Доставка larimiz O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Vodiy bo'ylab mayli доставка sini mutlaqo bepul tarzda yetkazib beramiz. O'sha aytilgan narxni ichida. Yana o'tib ham beramiz. Bunaqasi akalar hadeb ham kelavermaydi. Shoshilib olinglar, urgilib olinglar mana. Bo'lmasam bular kirgizamiz, keyingi partiya qo'zilarimizni olib chiqamiz endi. Hurmatli obunachilar, mana endi keyingi navbatda puli arzon qo'zi so'raganlarga 10 dona bir pachka bir xo'ra qilib boqaman degan obunachilarimga, do'stlar, tavsiya qilib qolaman. Mana qaranglar, bir-biridan go'zal. Bularni hozir ichida to'rttasi enadan hozir ajradi. Mana shu katta, bitta sariq, bitta oq, bir keyin uni qo'y. Mol yonida turgan. To'rttasi enadan hozir ajrab, qolgani 3-4 kun bo'ldi ajragan. Yeb ichishlari zo'r. Bir hafta garantiyasi bor. Oxirgi o'rgangan qo'zilar hammasi yem yeveradi. Tavsiya qilib qolamiz, soniga 10 dona, ikkita egizakchisi bor. Mana qashqalar egizakchilar. Xudo xohlasa. Akalar, mana bir xo'ra qilib boqaman deganlar, yani уже oxirida boryapti ana enadan hozir ajragan. Hammasi sog'liqcha bulardi. Bir xo'ra. 2 oylikdan 3 oylikgacha bo'lgan qo'zilarimiz, do'stlar. 2 oylikdan 3 oylikgacha bo'lgan qo'zilarimiz. Do'stlar, bulardan videoni cho'zmaymiz. Borini bor, yo'g'ini yo'q qilib narxlarni aytib o'tyapmiz. O'zinglar xolis kommentariyada baho berasizlar. Uni bir joyga olganga 2 milliondan demaymiz. Bo'ladigan qilib 1 million 800 ming so'mdan baho qo'yyapmiz. Yana o'tadigan joyi bor. Pastdagi raqamga aloqaga chiqarasizlar. 1 million 800 mingdan yana kelishsa bo'ladi. Telefon qilsalaring, akalar, o'zlaringga o'tib beramiz. Chiroyli qilib narxini kelishtirib beramiz. Доставка si bo'ladigan o'sha aytilgan gap, vodiy bo'ylab bepul, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor доставка lar. Mana hurmatli obunachilar, qo'zilarimiz. Bo'lmasam videolarimizni ham tugaveramiz. Manzilimizni eslatib o'taman. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil oldidan o'zimizni xonadonda syomka qildik. Sizlar bilan biroq o'tgan men Abdulloh bo'ldim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.